Assalomu alaykum aziz muxlis. Farg'onada neft korxonasi sexida portlash bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Farg'ona nefti qayta ishlash zavodi portlash bo'lgani oqibatida 4-5 nafar ishchi halok bo'lgani, 1 nafar og'ir yaralangan haqida xabarlar tarqaldi. Qayd etilishicha portlash kecha 12:20larda Toshloq tumani Farzasdash hududida joylashgan Farg'ona neft mahsulotlari Logistika markazi tashkil etish uchun ajratilgan joyda koks ishlab chiqarishga mo'ljallangan sex hududida sodir bo'lgan. Ushbu ishlab chiqarish sexidan foydalanish maqsadida sinov tariqasida ishlatish jarayonida chaqnash sodir bo'lib, oqibatda 2 nafar korxona ishchisi va 3 nafar qurilishga kelgan fuqarolar turli darajada kuyishdan jarohat olib, davolanish uchun tez tibbiy yordam markaziga yetkazilgan. Ta'kidlanishicha voqea joyi o'rganilganda xavfli ishlab chiqarish obyektini loyihalash, qurish, kengaytirish va foydalanish bilan bog'liq ishlar uchun tegishli loyiha hujjatlari belgilangan tartibda sanoat xavfsizligi ekspertizasidan o'tkazilmagan va tegishli xulosalar olinmagan holatda foydalanishga yo'l qo'yilgan. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'rlarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.